Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Agar kanalimizda birinchi bo'lsangiz, like va podpisasi tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Kunlarning birida ikki qo'shni masjiddan qaytishayotgandi. Shu payt birinchi qo'shni gap boshladi. Qo'shni, yangi imomimizni qiroatlari chiroyli ekan-a. Namozlarni mazza qilib o'qiyapmiz. Ma'ruzalar ham ma'noli. Qur'on hadisdan gapirar ekanlar. Alloh rozi bo'lsin. İlimli insan ekanlar. Bu gapni eshitgan ikkinchi qo'shni olim bo'lma odam bo'l deyishadi. İlimli bo'lsa-yu, ilmiga amal qilmasa bundan yomoni yo'q. Ba'zi imom domlalar ilmiga amal qilmaydi. Bu yangi domla ham eski imomimizdek ilmiga amal qilmas ekan, dedi afsuslangandek. Shunda birinchi qo'shni: "Hoy qo'shni, mayli domlalarni qo'yib turaylik. Sizdan anchadan beri bir narsa haqida so'ramoqchi bo'lib turgandim. Har qalay dini ilmingiz mendan ko'ra yaxshiroq. Ayrim odamlar g'ibat qilish Hanafi mazhabidan boshqa mazhablarda joiz deyishyapti. Haqiqatan ham ba'zi mazhablarda g'ibat qilish joizmi? Kim aytdi bu gapni? G'ibatni mutlaq harom qilingani aynan Qur'onning o'zida zikr qilingan. To'rt tala mazhabda ham g'ibat qilish harom. Men buni aniq bilaman." dedi ikkinchi qo'shni. "G'ibat hukmini aniq bilsangiz, nega o'zingiz amal qilmaysiz? Nega mulla imomlarni hadeb g'ibat qilaverasiz? Agar ular ilmiga amal qilmasa, siz ham bilganingizga amal qilmayapsiz-ku. Bir vaqtning o'zida ilmiga amal qilmaydi deb ikkala imomimizni ham g'ibat qildingiz. Ustiga ustak to'rttala mazhabda ham g'ibat qilish harom. Men buni aniq bilaman deyishingiz meni hayron qoldirdi. Ilmiga amal qilmayotgan biror domlani ko'rganimizda o'zimiz ham qanchadan qancha bilganlarimizga amal qilmayotganimizni ham unutmaylik. Musulmon odam har tomonlama insofli, adolatli bo'lishi kerak, qo'shni." Ikkinchi qo'shni aytgan gapiga pushaymon bo'ldi va: "Gapingiz to'g'ri. Qo'shni, g'aflatda qolibman. Tavba qildim. Ko'zimni ochdingiz. Sizdek insonni menga qo'shni qilib bergan Alloh taologa hamdu sanolar bo'lsin."